Og'iz bo'shlig'idan to'qima olib siydik chiqaruv kanaliga joylashtirilgan amaliyot haqida eshitganmisiz? 40 kun avval bizni Compass Hospital klinikamizda ushbu turdagi murakkab amaliyot muvaffaqiyatli yakunlangan edi. Storieslarimizda xabar bergan edik bir amaliyot haqida, ya'ni bu o'sha og'izdan shilliq qavat olib siydik chiqaruv kanaliga joylashtirish amaliyoti bajarildi deb. Mana o'sha ma'lum bir muddatdan keyin bemor hozir trubkalarni oldik, qayta rentgen tekshiruvlarini qildik. Bemor juda ham xursand, chunki operatsiya effektivligi juda ham yuqori. Bu qanday amaliyot o'zi? Siydik chiqaruv kanalidagi torayma tufayli bemor mustaqil siya olmay qolgan, trubkalarda yashab yurgan va ushbu tekshiruvlarda siydik yo'lidagi toraymani uzunligi uzunroq bo'lgani uchun insonning o'zidagi to'qimalardan olinib, ana o'sha yerga qayta rekonstruksiya qilinadi va bir butunligi ta'minlanadi o'sha siydik yo'lini, siydik chiqaruv kanalini. Mana ko'rib turganingizdek, siydik chiqaruv kanalini ikkita qismida torayma sohalar aniqlangan. Ushbu sohaga ham biz og'izdan shilliq qavat olib, ya'ni bukkal uretroplastika deyiladi, shu sohaga va ushbu orqa siydik chiqaruv kanalining orqa sohasidagi toraymalarga joylashtirdik va mana amaliyotdan keyingi 1,5 oydan keyingi ma'lumotlarimiz bu sohada, qo'yilgan sohada mana siydik yo'li keng ancha va bu soha ham juda ham yaxshi dorini, ya'ni yuborilgan kontrast moddani o'tkazyapti. Bu ya'ni bemorni mustaqil siyish akti to'liq ravon tiklandi degani. Do'stlar, mana hozir ushbu bemorimiz ham yonimda o'tiribdi. Amaki, mana bizni ko'rib turganlarga aytishingiz mumkin, oldin qanday qiyinchilik bo'lardi? Oldin shu dimlanib, ko'p vaqt miqdorida kuchanib tiyilar edi. Hozirgi holatda mana ravon. Amaliyotdan keyin ancha osonlashdi. Ancha o'zimni yengil his qilib, turganimda qiynalmasdan, toliqmasdan bemalol chiqib ketdim. Yaxshi. Trubkalardan qutuldingiz. Oldin trubkalar qo'yilgan. Hozir hayot sifatingiz ancha yaxshi. Ancha yaxshi. Yaxshi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Do'stlar, bir bemorni doimiy birga yashab yurgan, ya'ni trubkalardan, naychalardan qutultirganimiz va hayot sifatini birmuncha yaxshilaganimiz bu biz uchun katta yutuq hisoblanadi. Agar sizda ham peshob qilishda qandaydir muammolar yoki shunday amaliyotga qandaydir ko'rsatmalar bo'lsa, albatta bizni Compass Hospital klinikamizga tashrif buyuring.